Bu tog'ning uzunligi 7 kilometr deyiladi bir tarafiga. Eni 3 kilometr, yerdan bo'yini hisoblasangiz 1 kilometr 77 metr ekan. Og'irligi geologlar 45 milliard tonnaga teng deydi. Buni og'irligi bizga nimaga kerak? Buni kattaligi nimaga kerak desa, kerakda. Nima uchun desa, chunki payg'ambarimiz kim janoza namozini o'qisa, unga bir qiyrot savobi bor. Kim borib mayyitni ko'mishlikkacha borib xizmat qilsa, unga 2 qiyrot savobi bor deganda sahobalar qiyrot nima ya Rasululloh deganda, Uhud tog'ichalik savob deb aytganlar. Bizlarga to'rt takbirni aytib o'qiyotgan har bitta janoza namozimiz uchun hoji ona, hoji ota 45 milliard tonna og'irligiga teng bo'lgan Uhud tog'ichalik savob yozilar ekan. Bu qachon xursand qiladi bilasizmi? Mezonga, Allohning mezoni tarozisiga borib turganimizda xursand qiladi. 45 milliard tonnalik savoblar qo'yilyapti. Qayerdan bu desangiz, hoji ona O'zbekistonga borgandan keyin balki janoza namozi o'qiy olmasligingiz mumkin, chunki jamoatga chiqilmaydi. Lekin bu Madina va Makka sizlar uchun, onalarimiz uchun bir fursat. Ham janoza namozi o'qiyapsizlar. Ana shu 45 milliard tonnalik ajr tarozingizga qo'yilib turgan paytida sizni ko'zingiz quvonadi. Bu 45 milliard tonna hoji ota O'zbekistonda o'qiganingizda beriladi. Lekin Rasulullohning Masjidi Nabaviysiga qadam bosib janoza namozini o'qiydigan bo'lsangiz 45 milliard tonnani mingtaga ko'paytirib yuborasiz. Ertaga Makka Mukarramaga borib Masjidi Haromda o'qigan namozingizga 45 milliard tonnani 100 mingga ko'paytirib yuborasiz. Demak, Alloh bu joyga sizga nima uchun chaqirgan desa, dunyongizni rohatini, halovatini olishlik uchun emas, oxiratingiz uchun zaxira qilishlik uchun chaqirgan.